Chalg'ituvchi bo'lgan narsa. Al-g'urur yolg'on, insonni aldaydi. Baxt keltiradi deganga o'xshaydi. Erishsangiz, baxtga erishmaysiz. Zina usti bijir-mijir, yaltiroq, lekin ichi puch. Zahro ochilib turgan gulga o'xshaydi, lekin ozgindan keyin so'lib qoladi. Ya'ni bu dunyo vaqtincha, o'tkinchi, tuproqqa aylanadigan bir kun kelib. Bu narsalar bizga ko'rinmaydi. Ko'zimiz bilan qaraganimizda biz yashillikni ko'ramiz, tuproq ko'rmaymiz. Bizga bu zindonday tuyulmaydi. Vaholanki hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam mo'minni zindoni deydi. Ya'ni biz ko'zimiz bilan ko'rib turgan narsani Qur'on inkor qilyapti, hadis inkor qilyapti. Bu degani hatto ko'zingizga ishonmang degani. Ko'z bilan ko'rib turgan narsangizga ishonmang degani. Nimaga ishoning? Qur'on, sunnat bizga bayon qilayotgan narsaga ishonishimiz kerak. Chunki bu Al-Hamid bo'lgan zot tarafidan nozil bo'ldi.